Assalomu alaykum. O'zbekistonda aholi orasida koronavirus infeksiyasi ko'payib ketishi sabab 2020-yil 10-iyuldan boshlab Respublika maxsus komissiyasi qaroriga asosan O'zbekistonda karantin tartib qoidalari kuchaytirildi. Endilikda Toshkent shahrining barcha tumanlarida mana shunday postlar tashkil qilinib, unda yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan avtomashinalar harakati nazoratga olindi. Bugun fuqarolarimizga yo'llarda karantin davrida qanday harakatlanish tartib qoidalari tushuntirilmoqda. Hozir ushbu jarayonni kuzatamiz. Mana birinchi safar sizni inspektor xodim o'rnatib beradilar. Karantin qoidalari hammaga amal qiladi. Hamma amal qiladi, har qanday vaziyat. Mashinangizni buzib qo'yamiz, borib tuzatib oling, to'g'rilab qo'ying. Buni faqat billa yursangiz maskani taqib yursangiz, belgilangan vaqtda yurish kerak. Tushundingizmi? Yaxshi bo'ldi. Karantin yana sal kuchaydi, bilasiz, karantin qoidalariga rioya qilib, ikkita yo'lovchi bo'lish kerak, sizda ham niqob bo'lish kerak, muntazam niqobni almashtirib, iltimos qilamiz. Bugun mana 10-iyuldan boshlab Toshkent shahar hududidagi blokpost, YPX, maskan, to'siq postlarda, bundan tashqari poytaxtimizning barcha tumanlaridan shunday postlar joriy etildi. Asosiy ana shu postlarni joriy etishdan maqsad Respublika hududida hozirgi vaqtda qizil hudud deb e'lon qilindi. Bundan tashqari Toshkent shahar hududi ham qizil hudud e'lon qilindi. Yo'l patrul xizmati, post patrul xizmati, Milliy gvardiya, Mudofaa vazirligi bilan birgalikda ana shu postda xodimlar xizmat qilmoqda. Asosiy ko'zlangan maqsad karantin qoidalariga rioya qilish bo'lmoqda. Bundan tashqari shahrimiz aholisi mehmonlari har kuni ertalab 7:00 dan 10:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida tushlikdan so'ng 17:00 dan 20:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida harakatlanishlari mumkin. Har bir kirib chiqayotgan avtomashina tekshirilmoqda va qayerga qanday maqsadda ketayotgan surishtirilmoqda. Bundan tashqari yo'nalishsiz taksilar 2 nafar yo'lovchini avtomashinada orqa o'rindiqda olib yurish huquqiga ega. Mana shu avtomashina boshqarayotgan haydovchi niqobda va yo'lovchilar ham niqobda bo'lishlari shart bo'ladi hisoblanadi. Poytaxtimizdagi Chilonzor tumanidagi yana bir postga tashrif buyurdik. Ya'ni Chilonzor tumani Islom Karim ko'chasi Xalqlar do'stligi saroyi qarshisida post joriy etilgan. Ana shu postda Mudofaa vazirligi, yo'l patrul xizmati, post patrul xizmati, Milliy gvardiya hamda SES xodimlari bilan birga xizmat tashkil etilgan. Mana ko'rmoqdamizki, har bir o'tayotgan avtomashina xodimlar tomonidan so'ralmoqda va qayerga ketayotganligi. Va shu asosda yetkazib beruvchilarni ko'rishimiz mumkin. Yetkazib beruvchilar faqat avtomashinasida yetkazib berish faoliyatini olib borishadi. Bugun esa mana 10-iyul kuni yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan haydovchilar faqat ogohlantirilmoqda. Haydovchilarga, shahrimiz aholisi, mehmonlarga iltimos qilardiki, amaldagi yo'l harakat qoidalariga rioya qilishlik va hamda karantin qoidalariga rioya qilishlikni iltimos qilib qolar edik. O'tkazilgan bugungi targ'ibot tashviqot tadbiri davomida guvoh bo'ldikki, ba'zi bir fuqarolar karantin davrida maqsadsiz harakatlanmoqda. Bu esa albatta karantin qoidalariga zid va fuqarolar xavfsizligiga ham ta'sir qiladi. Biz fuqarolarimizdan 20 kunlik kuchaytirilgan karantin davrida barcha tartib qoidalariga rioya etishlarini so'rab qolamiz.